Bugün Toshkent shahrining hashamatli restoranlardan biri bo'lmuş Bisyor restoranining alvon zalida katta to'y. Bu kundali shodiyonalardan, kundali tantanalardan farqli o'laroq juda bir boshqacha o'tmoqda. Nimaga kundali deyotganimiz, deyarli har kun to'yga boramiz, lekin bugun rostdan ham boshqacha kun. Bu mana shu to'yxonaga kelgan har bir inson uchun boshqacha kun. Chunki birinchi navbatda mana shu shodiyonamizning qirolini ijodi bilan deyarli barcha tanishib bo'ldi. Bugun tilga olmoqchiman bu yigitni insoniyligi haqida. Oqibat degan tushuncha ko'pchilik so'nggi paytlarda yo'qolib qolyapti, kamyob narsa bo'lib qoldi degan gaplar ko'p quloqqa chalinib qolyapti. Yo'q, oqibatli insonlar bor. Oqibatli insonlar ko'p. Ana shu insonlarning biri mubolag'asiz Ahad Qayyum. Bu yigitda o'sha hayotida ma'no bilan sifat uyg'unlashib ketgan. Kimdadir ma'no oldindada ozgina didsizlik qiladi, ozgina shu sifat ortda qoladi. Kimdadir yaltir-yultir narsalar ko'proq sifatga e'tibor beradi, o'sha umr guzaronli ozgina mazmunsizroq, ma'nosizroq bo'lib qoladi. Ahadni shu paytgacha bo'lgan umri juda ham bir o'sha qiyinchiliklardan iborat bo'lgan paytlarini ham hammasini inobatkor degan bo'lsa bir chiroyli mazmuniga ega. Va endi albatta qiyinchiliklar bilan emas, yaxshi kunlar bilan hayotini qolgan qismi ham o'sha mazmun bilan sifat uyg'unligida bo'lishini tilab qolaman. Ahajon, Yulduzxon baxtli bo'linglar.